Dostlar, mana bugün biz mol bozorini, mana baliqchi mol bozorini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Abdu opa, do'stim bo'lar. Abdu opa, bir narsa deb qo'ying do'stim. Moskvadagilarga salom aytib qo'ying. Moskvadagilarga salom. Qalay Moskvada havolar? Yaxshimi? Qayt sotilmadimi? Ketdi. Do'stlar, mana mol bozoriga kirib kelyapmiz. Xudo xohlasa. Shep qancha bo'lyapti? Har xil bo'lyapti-da. Qancha deyapsiz? Ikkalasini mi, bittasini mi? Ikkovini. Ikkalasini 52 deyapman. Bittasi qancha bo'ladi? 2 yarimni tushyapti shunda? Kami bor deyapman. Kam bor ta. Bo'lada beraveraman. Bo'g'oz bo'lib chiqaman. Qayoqqa? Bo'g'oz bo'lib. Kimni olib o'tirasan? Yaxshi bo'pti. Bo'ldi bu. Bo'pti bu. Aka qancha bo'lyapti bu? Bu aka 28 kami bor deyapti. 28 kam bor-a? Kelishaveradi aka? Kelishaveramiz. Nojim aka, novos. Nojim. Ayas. Ana do'stlar, sizlarga bo'zoy bozori ko'rsatyapmiz. Bu yerdan sekin ko'rsataveraman. Qancha bo'lyapti ekan shep bu? Aka, bular 4 dan kami bor. 4 dan kami bor-a? Ikkalasi ham, ha? Ikkovi. Ikkovi mana 4 dan kami bor ekan. Anolari 4.5 dan kami bor. Ha. Kunajin ha, dostum bu. Novosca. Ha. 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 Salom do'stlar. Gapirishamiz ha, pochcha. Ha. Biyaga, biyaqamsizlardan ha, bu ikkala. Bo'ldi, hozir ko'rsatamiz. Qancha deyapsiz buni shep? 4.5 dan. Ha, internetda. 4.5 dan kam bor-a? Yaxshi ekan-a. Ha, telefon nomeringizni ham aytib qo'ying, hozir. Montaj qilasizlar, men hozir priyama ketyapman. Yo'q, keyin montaj qilib ko'ramiz. Rossiyadagilarga salom aytadiganlar bo'lsa. Mashinalarga salom aytinglar Rossiyaga. Rossiya. Shakataga chiqolar. Yo'q, priyama kichkina qo'yib ko'rsin. Qancha olyapti shep? Yo'q, aka olmang. Yo'q, sizni olmayman. Birodiki. 4.5 kam bor aka, u ham 4.5. 4.5 kam bor ha buni ham. Novosha Unajin. Novos. Oybek hocam. Shep qancha bu? Aka beraverasiz, 5 tani yaxshi uzib beramiz aka. Hammasimi? Hammasi. Ya shu bu ikkovi 5 tani, naylar 6.58 kam bor. 6.58. Yaxshi. Ajoyib Novoschalar. Novosha ekan-a bular, ha? Novosha ekan. Ha, yaxshi. Zahar. Qancha o'layapti? Ha, ha, YouTube'ga, YouTube'ga bu. 48 dan kam bor deyman, mana shu 5 tasi. Shu 5 alasi 48 dan kam bor-a? Ha, 30 dan kam bor deyman. Ayya. Hozir mana 4 tasi 4050 dan so'rashdi aka bir topdan. Mana shu 3 4 boshida 4 ro'ni. Ayya, shaka. Kam bormi axir? 48'dan kam bor aka. Ha, bo'l, 48. Novoscha Hunojin aka. Novoscha aka. Hammasi? Hammasi Novoscha aka. Qolganlari qanchadan shu? Mana Qashqada og'ini 6.5'dan kam bor deyman. Bu Qashqadan ha? Olti yarim kam bor dedingizmi shep? Olti yarim kam bor dedingizmi? Mol bilan o'zingiz shug'ullanasizmi? Ha, telefon nomeringizni aytsangiz, telefon qilib agar nima bo'lsa olishaveradi-da. Aytib qo'yasizmi? 94lik 140. Shep qancha dedilar mana shu ikkalasini? Bu olagacha 6.5 dan kam bu. Mana shu yerda olagacha. Do'stlar, mana shu novosimizdan boshlab bu ola
Novosha gedi 6 yarim. Garanti veramiz aka. U Namangan 3 rayon Yorqorong qishlog'idagi yor bozori mol bozori bor aka yo'l. Aha. O'sha yor mol bozori noldagi. Bo'ldi aka, nomingizni aytib qo'ysangiz. 94 lik 414 414 8555. 8555. Nima deb aytishadi? Qobuljon aka. Qobuljon akaga telefon qilib Qobuljon aka o'zi shu mol bilan shug'ullanar ekan. Shu bilan qirg'iz novoslar aka. Qirg'iz novoslar, ha? Qalib o'tamiz, suramoy, birinchi qo'l. Molga javob berasizlar. Aka, molga 15 kun, 20 kun garantiyasi bilan yetkazishdan oldin. Molga obязательно javob beriladi, do'stlar. Shu Qobuljon akaga telefon qilib bemalol so'rab surishtirib olaverasizlar, do'stlar. Nima bu yerda? Şef qancha bo'lyapti aka? 800 ming so'm. Aka pulini olmoq o'ylayapman. Ha. Savdo bo'lyapti. Qanchaga savdo bo'lyapti? 58 ga. 50 mana do'stlar, mana ola buqamiz. Novoscha bu? Ha, novosi. Novoschamiz. Ularni ham savdo qilib qullarni ham, ha, ularni ham ko'rsa yutdi. Ha, ularni ham. 5 million 800 ming deyshatdi. Yo'q, savdo bo'layapti. Bo'layapti, ha. Do'stlar. 5 million 800 ga savdo bo'layapti. Ekan do'stlar, mana mana shuni olmoqchimiz. Yaxshi bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh. Bo'ldi. Qancha oldi, shep? Serialda so'rab ko'ramiz. Qancha oldi? 11 va 2 ga shuni olmoqchimiz sotilibdi, mana do'stlar. Chep, bular sizdanmi? Chep, sizdan bular, qancha deyapsiz? Qancha? 7.5. 7.5 kam bor ekan do'stlar, mana. Novoscha ekan-a, aka. Mana do'stlar, 7.5 kam bor ekan. Bu novoschalarimiz. Og'ridan ko'rsatamiz mana. Yetti yarım kem var eken. Dostlar, hani bir etti. Yeni novoschamiz var eken. Aka, kanka diyas bunu? 6.5 milyon. 6.5 milyon, ha? Kem var, ha? Elbette. Ha, bu novoschamiz 6.5 milyon kem var eken. Al bakalım. Pul bildiğiniz mi? Kanka? Kanka bitti. Kelishilini berilaveradi aka. 6.5 million kam bor ekan do'stlar, mana novoscha. Bu yerda mana bu yerda ham mollarimiz bor ekan, mana qora novoschamiz. Shep, novoscha qancha bo'lyapti? 56 qilinyapti. 56 kam bor endi buni. Savdo qilishdi. 6.5 deyilyapti. 56 savdo qilishdi do'stlar shu novoschamiz. Shep qancha deyapsizlar aka? Qancha deyilyapti shep? Aka, 7 dan kam bor. 62 6.5 so'rashadi. Ha, buni 6.5 buni 62 so'rashapti. Do'stlar, qora ular novoscha? Ha, novoscha. Qirg'iz bo'zak. Mana shularimizni 65, 62 so'rashyapti ekan. Do'stlar, mana. Shularni hammasi mana shu to'rga mana shu turalar. 1 2 3 4 5 6 tasi 62 65 ekan narxi. Ha, dadang, dadangga salom aytib qo'y. Dada qalaysiz de. Dada qalaysiz. Yaxshi ishlar yursinmi de? Mol olgani keldimda. Ishlari ham ketar, bozorlari. Tushdi, tushdi. Qachon chiqadi bu? Bugun kechqurun. Bugun kechqurunmi? Ha. Dada. Albek og'am bilan yuribmanda. Ana Albek og'am bilan. Men olmayman. Mayli.
Do'stlar. Do'stlar, mana bo'zak bozorlarini sizlarga ko'rsatdik. 62 xullas 4 milliondan tortib 7-8 milliongacha osa bo'lar ekan do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa o'z fikrlaringiz, mulohazalaringizni kommentariyaga yozib qoldiring va keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.